Hoji mashhur polvonimiz omadlarini bersin. Farhod 7 Sulton Yo'lyaxshiyev farzandi Xolqul Hoji akamizning Arman to'rin avlodlari bilan tashladi. Kamol Hoji omadlarini bersin. Pastki marramizga, yuqorgi marramizga ploski ekran televizor 300 ming so'mga Ohangaron Ahror polvonning shogirdlari. Mana olyapsiz. Uloqning olyapsizmi? Necha soatdan beri olib o'tiribsiz? Olib o'chiryapman. Olib o'chirib, olib o'chirib, olib o'chirib. Mana qo'lim ko'rib qoldimi? Ha? Aponni emas, mana shu o'chirib yoqib olsang, bitta senga like bosib obuna bo'ladi odamlar. Bu qayoqda? Ana bu bolaga o'tib bergan. O'zim olaman. Namletga turgan sizlarga. O'tkazib chiqib ketamiz. Chiqib ketasizlar, sizlar men o'tiraman. 100 ming so'm. Ana chopamiz do'stlar, polvonlar. Mana beshadi. Sizlar